Bismillahirrohmanirrohim deb ishimizni boshlab olamiz. Birinchi navbatda tovuq go'shtimizni to'g'rab olamiz. Мясорубкаga sig'adigan qilib, мясорубкаdan chiqarib olamiz. Hammasini opisaniyada qoldirdim. Albatta ko'rib qiling. Bizga piyoz va sabzi kerak bo'ladi. Sabzini sal kattarog'ini olaman, piyozni o'rtachasini olib, birgalikda мясорубкаdan chiqarib olamiz. Sabzini ham мясорубкаdan keragicha razmerda kesib qulay qilib olsangiz yaxshi chiqadi. Shunaqa holatda мясорубкаdan mayda tishidan o'tkazib olamiz. Keragicha non solaman yoki talqon ham solishingiz mumkin. Non solsangiz buni ham мясорубкаdan o'tkazib olasiz. Mana barchasini o'tkazib oldik. Endi kattaroq idishga solamiz. Ustidan 3 qoshiq atrofida yog' solinadi. Tuz, ziravorlar solib pishitib olinadi. Ya'ni yaxshilab ezib olish kerak. Keyingina kotletlarni qo'limizni suvlab qilib tayyorlasak, shunaqa silliq bo'lib tayyor bo'ladi. Birinchi tuxumga botiramiz, keyin talqonga botirib, buni ham muzlatgichga qog'oz solib, listga terib, qotirishga olib qo'yamiz. Keyingina konteynerlarga solib daromad qilishimiz mumkin.